Mamlakatimizda yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida ko'plab chora-tadbirlar ko'rilyapti. Ammo shunga qaramay bu borada ijobiy o'zgarishlar ko'p deya ayta olmaymiz. Tekshiruvlar natijasiga ko'ra avtoavariyalarning 57% yo'l infratuzilmasining kamchiliklari, 43% esa haydovchilarning yo'l harakat qoidalariga rioya qilmasliklari oqibatida sodir etilar ekan. Surxondaryoda ham yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq muammolar yetarlicha topiladi. Ana shu mavjud muammolarni o'rganish va bartaraf etish maqsadida viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi qator mutasaddi tashkilot xodimlari hamda jurnalistlar ishtirokida media tur tashkil etildi. Ishchi guruh dastlab Termiz shahridagi Ibn Sino ko'chasidagi chorrahaning holatini o'rganar ekan, manzilda bir talay muammolar mavjudligi aniqlandi. Ya'ni svetoforning ishlamasligi, piyodalar yo'lakchasida nogironlik aravachasining harakatlanishi uchun yetarlicha qulayliklar yaratilmaganligi ma'lum bo'ldi. Aytildi, eshitdik hammasini. 3-4 kunda bartaraf qilib beramiz. Yana bir muammoli hududlardan biri bu viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markaziga kirish yo'li. Manzil doimo avtomashinalar bilan tirband bo'lganligi uchun hatto tez tibbiy yordam avtomashinalari shifoxonaga kirishga va chiqishga qiynaladi. Mana taxlangan joylarga ham mashina qo'yib tashlaydi. Qiynalamiz joyga kelsak, og'ir bemordan kelamiz. Bir xil yo'l bermaydi. Sireni cholini sen bo'sha qilsang. Iloji bo'lsa shularga ham bir kameralar o'rnatib, taxlangan joylarni taraf qiladigan qilib kameralar qo'ysa shu yaxshiroq deyman. Shuningdek, Islom Karimov Ibn Sino ko'chalari hamda M39 avtomobil yo'llarini birlashtiruvchi chorrahaning svetofori ham ishlamasligi tanqid qilinib, haydovchilar va yo'lovchilarning haqli e'tirozlariga sabab bo'layotgan masala yuzasidan mutasaddilarga tegishli topshiriqlar berildi. Bitta hujjat bo'ladi, o'sha hujjat hal bo'lganda svetofor masalasi hal bo'ladi. Bitta savol endi. Qachon bartaraf bo'ladi? Oxirgi so'roq dushanba kuni kechgacha bartaraf etiladi. Qanchada znak zakaz qildirib olib kelib bera olasiz? 2 kunda. 2 kunda keladimi? O'zbelbiga zakaz qilsangiz. O'zbelbiga chasindan olaman. Yo'q. O'zbelbidan kelmaydi. Qabul qilmayapti hozir. O'zbelbidan olmaydi. Kelmaydi. Bir oyda ham kelmaydi. Ha, bir yo'q. Nimaga kelmaydi shu bir oyda? Endi O'zbelbilga respublika bo'yicha ta'minlash kerak. Aha. U biz bir respublikani 350 ta tashkilotdan bitta tashkilot biz. Bu qaysi birimizga qilib bera oladi? Yana bir muammoli masalalardan biri yo'l belgilari va svetoforlar daraxtlarning shox-shabbolari panasida qolayotganligidadir. Agar o'sha muammoli joylar bugun yo'lning egasi tomonidan bartaraf etilsa, demak bizda bitta yo'l patrul xizmati xodimi chorag'ada yoki undan boshqa muammoli joyda xizmat olib borishga safarbar etiladi. Kuzatuvlarimizni tanqidiy tarzda Termiz shahri bo'ylab davom ettirar ekanmiz. Muammoli masalalarga bevosita javob beradigan shahar obodon hamda transport boshqarmasi mutasaddilari qumga singan suvdek qayoqqadir g'oyib bo'lishdi. Yo'lga mas'ul bo'lgan yo'l egalariga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan taqdimnomalar, yozma ko'rsatmalar berilgan, o'sha hududdagi kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha. Chunki fuqarolar tomonidan to'g'ridan-to'g'ri yo'l harakati xavfsizligiga murojaat qilinadi. Ya'ni yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan bu bartaraf etilishi kerak degan fikr bor. Yo'q, bu har bir yo'lda o'zini egasi bor. Ularga siz aytganingizdek yozma ko'rsatmalar, taqdimnomalar berilgan. Endi uni ijrosi yuzasidan mana siz bilan biz hamjihatlikda so'rab olamizda. Biz kameramiz obyektivlari yetgan va guvoh bo'lganlarimizni bayon etdik. Yuqorida berilgan va'dalarning ijrosini aytilgan vaqtda kuzatamiz va bu mavzuga yana qaytamiz. Bugun Sardorbek Lolayev, Azimbek Rahmatullayev, Surxondaryo.